Nurik Studio yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Multfilm qahramonlarini olib keldik, xudo qalasa sizlarning xizmatingizga tayyormiz. Assalomu alaykum Nurik Studio munashari. Agarda sizlarga chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'y, beshik to'ylaringizga ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsangiz, sizlarning tug'on kunlaringizni, chaqaloq chiqarish marosimlaringizni zo'r qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlanish hech qachon adashmanglar, Nurik Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurik Studiyamizga tabriklar ham Xazar aeroportida bo'ladi. Gulchehra onamizni tug'an kunlarga tabriklaymiz. Umr yoshlari uzoq bo'lsin. Yuzga kirsin, sog' bo'lsin. Tabriklayotgan odamlar ismlari, ammasi nomidan, akasi nomidan, qizlari, kuyov bolalari va Zinagul chechamiz nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Yuzga kirsin onamiz, xudo qilsa tug'an kuni chiroyli qilib. Nurik o'tkazib beradi. Tabriklar qilar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilib, sizlarning ham tug'an kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Kanalga obuna bo'l, like bosing unutmanglar, yangi videolarimizni kuzatib borasizlar. Instagram, YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana bugun hammaning tug'ilgan kuni ekan, tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Yuz yoshlarga chiqsin, aqllarda olib, to'ylarda o'tirish nasib etsin. Hammani tabriklaymiz tug'ilgan kuni bilan. Xudoim yuz yoshlarga chiqsin hamma. Doim bir joy sog' yurgaysiz oldimizda. Tabriklaymiz. Əmməm təbrikləyimiz, 100 yaşlarqa çıxsın, əldimizdə sağ yürsün. Əmməm tuğğan günü ilə təbrikləyimiz, 100 yaşlarqa kırsın. Sürprizit aparatımız bax hələcə. Əmməmi təbrikləyimiz, tuğğan günləri bilən, nə sürprizit əmməmi aparatımız. Bəyim əldimizdə əmməm çox salamət qoğay. Təbrikləyimiz tuğğan günü bilən, 100 yaşlarqa, xudanın verkən yaşını yaşasın. Sugar at the passion, digging on the sun.
Yeah.
رحمت سوء ولن سينا Әмәміздің туған күні құтлы болсын, қошқаларымен қоша қарсын, өбірлі жүбірлі болсын, бақытлы болсын, Құдайым шо, саңа да ұзақ өмір тілеймен, келгенің үшін рахмет, сау саламат бол, әмеше тойларда қызмет етіп ергенін тілеймен. Рахмет, сау болым. Жаным бүгін саған дақ.